Assalomu alaykum, Farruh Media yashaydigan Instagram, TikTok, YouTube kuzatuvchilar. Mana biz hozir nohiya Nosir Xusrav BH Qizil Ketmanga, do'stlar, yana bitta Wi-Fi qo'ydik. Mana buncha qizlar, mana Wi-Fi qo'ydik. Yana свет ham ishlaydi, свет bo'lmasa ham ishlaydi, батарейка si bor. Assalomu alaykum, подписчикам Farruh Media, Instagram, TikTok, YouTube. Yana hozir bu ya Wi-Fi ga minib, dar nohiya Nosir Xusrav DH Qizil Ketmonda. Mana, do'stlar, hozir ishlashlarni sizga ko'rsatib o'tamiz. Bemalol buncha qizlar, sochli kamera kerakmi, Wi-Fi mi, связь mi, to'lak kamerami, arkami, ayiqmi, bemalol murojaat qilingizlar. Mana hozir ish jarayoni qo'yib bo'ldik mana. Yana bundan +992 92 630 14 15 raqamiga murojaat qilinglar. Mana qo'yib bo'ldik. Mana. Mana, do'stlar. Ishlayotgan ina Wi-Fi ko'kadesda. O'shaning uchun nima deysizlar? Qanday ishlayapti mana, TikTok, Instagram, YouTube. Mana без свет ham ishlaydi. Mana, ko'ryapsizlar. Mana батарейка si. Bemalol murojaat qilinglar. Ina Wi-Fi ko'kadesda nihoyat Nosir Xusravda bunday. Mana Qizil Ketmonda Wi-Fi yana o'rnatib bo'ldi, do'stlar. Soch qanday kerak va Wi-Fi mi, связь kerak, kamera, webcam, iPhone mana. Assalomu alaykum, Farruh Media yashaydigan Instagram, TikTok, YouTube kuzatuvchilar. Biz mana hozir Beshkent nihoyasiga Murodtepa qishloqqa, do'stlar, Wi-Fi qo'yapmiz. Ila Wi-Fiimiz, do'stlar, 35 kilometrdan tortib keladi. Bu to'rtta beshta telefonni ishlatadi, do'stlar. Bemalol murojaat qilingizlar. Soch kamera kerakmi, Wi-Fi mi, связь mi, to'lak kamera, arka iPhone +992 92 630 14 15 raqamimizga murojaat qilinglar. Assalomu alaykum, подписчикам Farruh Media, Instagram, TikTok, YouTube. Ina hozir dar nohiya Beshkent, nohiya Nosir Xusrav, деҳаи Murodtepada Wi-Fi мундасем, дӯстон. Аз 35 километр связь мекашам метия. Агар шумо дар Wi-Fi кора связной солнечный панель to'yda kamera arka ayiq +992 92 63 14 15 занг занед. Ина Wi-Fi. Mana, do'stlar, antennamiz, mana Wi-Fi antennasi. 35 kilometrdan olib keladi. Do'stlar, mana Wi-Fiimiz mana shu yerga o'rnatdik mana. Wi-Fiimizni ko'rsatamiz hozir, do'stlar. Mana Wi-Fiimizni ko'ryapsizlar. Mana Wi-Fi, ina Wi-Fi do'stlar va батарейка, батарейка si bor, do'stlar. Свет bo'lmasa ham ishlayveradi батарейка li mana, do'stlar, mana ekranli, yana ekranli Wi-Filar ko'ryapsiz, qanday ishlayapti. Mana, do'stlar, plonni kim necha kishi ko'rsatyapti, plon ekranda ko'rsatib turadi, do'stlar. Bemalol murojaat qilinglar. Mana hozir YouTube'da ko'ramiz. Mana YouTube. Mana ko'ryapsizlar, do'stlar. Mana. Do'stlar, bemalol murojaat qilinglar. Mana ishlashini ko'ryapsizmi? Mana Wi-Fi'da. Bemalol murojaat qilinglar. Mana ko'ryapsizmi? Mana YouTube, TikTok, Instagram без загрузка ishlaydi. Bizda связь yo'q ekan, связь yo'q joyga qo'ydik Wi-Fi'da. Mana, do'stlar, bemalol murojaat qilinglar. +992 92 630 14 15 raqamimizga. Evet. Evet. Mana TikTokda ham hozir ko'ramiz. Antennamiz 35 kilometrdan olib keladi. Bemalol murojaat qilinglar, do'stlar, jigarlar. Like bosishni unutmanglar. Instagram, TikTok, YouTube kuzatuvchilari. Farruh Media yashaydigan obunachilar, Instagram, TikTok, YouTube kuzatuvchilar, mana biz, do'stlar, skuter bilan keldik. Mana Farxobodga. Mana bo'ldik, do'stlar. 35 kilometr tortadigan Wi-Fi inama hozir дар Фархобод омадем ва скутер қати ина Wi-Fi ҳамонем аз 35 километр мекаша. Do'stlar, bemalol murojaat qilinglar. Sochi пани kerakmi, Wi-Fi mi, связной to'lak kamerami, arkami, ayiqmi, +992 92 630 14 15 raqamimizga murojaat qilingizlar. Mana Wi-Filarimizni o'rnatib bo'ldik. Mana, do'stlar, yana Wi-Fiimiz qanaqa Wi-Fi desangiz, без свет ishlaydi. Mana, do'stlar, полный ekranli Wi-Fi. Mana ko'ryapsizlar? Qarang, hozir necha megabaytda ishlayapti. Yana ko'ryapsizmi? 2 уже 10 minutga bo'lmay 262 megabayt ketib qolibdi. Do'stlar, bemalol murojaat qilingizlar. Manaki. Shuni borib o'rnatib beramiz. Qayerga bo'lsa borib o'rnatib beramiz. Kameralar kerakmi? Домашний kamerami, magazindagi kamerami? Mana, do'stlar. Bemalol murojaat qilingizlar. Mana hozir ishlashini ko'rsatamiz sizga. Mana, do'stlar, Wi-Fi'da ishlashini ko'rsatamiz mana. YouTube'ga kirdik. Mana. Mana ko'rdingizmi? Mana. Qarang. Без загрузка. Ko'ryapsizmi qanday ishlayapti? Mana qarang. Mana. Ishlashini ko'ryapsizmi? Mana endi TikTokni ko'ramiz. Instagram, mana Instagram. Mana Instagramimiz. Mana. Ko'ryapsizmi, qanday ishlayapti? Mana qarang. Mana qarang. Sangardagida shunaqa atmos Mana qarang, ko'ryapsizmi? Mana. Ko'ryapsizmi? Полный, mana. Mana, ko'ryapsizlarmi? Mana, do'stlar, hozir TikTokni ko'ramiz endi. TikTok. Qani? TikTok. Mana, do'stlar, TikTokka kiramiz. Mana, ko'ryapsizmi? Mana. Mana TikTok. Mana. Mana, ko'ryapsizmi? Mana. Mana. Bemalol murojaat qilinglar. Assalomu alaykum, Farruh Media Ashyo obunachilar, do'stlar, yana bitta nahiya shatimizga kamera bilan Wi-Fi qo'ydik, do'stlar. To'rtta kamera, Wi-Fi. Mana, do'stlar, Wi-Filarimiz xeylaka 35 kilometrdan tortib kelayotgan. Aka, Wi-Filarimiz qo'yib bo'ldik, kameralarimizni o'rnatib bo'ldik. Bemalol murojaat qilinglar, so'rashib, pani kerakmi, Wi-Fi, kamerami, arkami, ayiqmi, bemalol murojaat qilinglar, so'rash. Assalomu alaykum, подписчикам Farruh Media, Instagram, TikTok, YouTube. Inamiz Wi-Fi qati kamera monda, bemalol murojaat qiling, so'rashing, kamera такой Wi-Fi серьезный to'yda kamera arka ayiq +90 96 14 15 zang qiling. Ina. Laka yana bitta kamera, ikki tomonga kamera qo'yganmiz. Mana, do'stlar, kamera qati bunday, полный Wi-Fi kamera bunday. Bemalol murojaat qilinglar. Manaki, do'stlar, dahshat ishlayapti kameralar. Mana, hozir ichkariga ko'rsatamiz. Manaki, do'stlar, kameralarimiz полный ishlayapti. Mana, do'stlar, mana kameramizni joylashtirdik. Mana Wi-Fiimiz полный montaj qilib, o'rnatib, kameralar ishga tushdi. Полный, bemalol murojaat qilinglar. Shunday kameralar uylarga qo'yamiz. Wi-Fi kerakmi, kamerami, so'rish panelmi, связной mi. Ina, do'stim, kamera полный ko'rkadi. Ina, через Wi-Fi kadagim, ина базовый установка кардем. Wi-Fi yomon, IC 5 километр связь мекашам этия. Полный одежда ujay. Mana, do'stlar. Assalomu alaykum, Farruh Media Ashyoda obunachilari, Instagram, TikTok, YouTube kuzatuvchilari, do'stlar, jigarlar. Bugun biz Qubodiyon nohiyasiga, Deha Kalininga yana kamera qo'ydik. Magazinga, do'stlar, kamera qo'ydik, do'stlar, mana, tomosha qilingizlar. 5 dona kamera qo'ydik, Wi-Fi bilan o'rnatib berdik. Mana shunday Kalininga shunday kelayotgan joyda mana yangi magazin ochilgan, do'stlar. Yangi magazinga shunday kelishda kamera o'rnatildi, do'stlar. Bemalol murojaat qilingizlar, so'rishi kamera kerakmi, Wi-Fi mi, связной mi, to'lak kamera, arka ayiqmi, so'rishi panelmi, +992 92 630 14 15 raqamimizga murojaat qilingizlar. Assalomu alaykum, подписчикони Фаррух Медиа, Instagram, TikTok, YouTube. Ина мо ҳозир дар ноҳияи Қубодиён, деҳаи Калинда бо камера мондем. Камераи домашний барои магазин, панҷ дона камера мондем. Агар камера дар кора, соҳиши панел, связной, тода камера, арка аyiq дар кор, +990 92 63 14 15 занг занед. Ин ҳозир камера нишон медиҳем. Mana, do'stlar, kameralarimiz o'rnatilib bo'ldi, чёткий монтаж qilib. Ина, do'stlar, kamera установка кардем, чёткий монтаж карда. Ина камера, ина полный камера монтаж карда, ина установка карда. Mana kameralar. Mana pardalari, mana Wi-Filargacha o'rnatganmiz. Do'stlar, bemalol yana telefonga olib berganmiz. Do'stlar, mana yana bu kamerani telefonga olganmiz. Mana, ko'ryapsizlarmi? Mana. Ko'ryapsizlar, mana через telefon. Mana. Полный ovozlar bor, ovozini eshitasiz. Mana. Ko'ryapsizlarmi? Telefonda qayerda bo'lsa tomosha qiladi. Mana kameralar. Mana. Mana, ko'ryapsizlarmi? Полный, mana. Mana. Manaki. Mana. Bemalol murojaat qilingizlar. Kamera kerakmi, Wi-Fi mi, связь mi, to'la kamerami, arka ayiqmi, +992 92 630 14 15 raqamda. Mana. Do'stlar. Assalomu alaykum, Farruh Media Ashadiy obunachilar, Instagram, TikTok, YouTube kuzatuvchilar, do'stlar, jigarlar, yaxshimisizlar? Musofirda yoki aka ukalar, opa singillar. Biz hozir qayerda kamera bilan Wi-Fi qo'ydik desangiz, mana akamiz. Assalomu alaykum, Farruh Mediani ashadiy muxlislari. Tan jonlaring sog'misizlar, charchamasdan musofirlar yuribsizlarmi? Bu akamiz xalq xizmatida. Aka, mana. Biz endi mana Chilchor Chashmani yo'lidamiz. Ha, tuyachilik bilan shug'ullanamiz. Shu yerda tuya suti, ayron, ya'ni tuya go'shti ham, yog'i ham, hammasi shifobaxshligi uchun bu mana ukamizni nima qildik? Mana kamera o'rnatib berdi, juda yaqin. Mana kamera. Ko'ryapsizmi, aka? Qanday? Законный, lekin Mana. изображение ga gap yo'q. Ovozli ko'rdingizlar? Ovoz, Mana. Изображение, tiniqlik. Hammasi 100%. Telefon olib berdimmi? Через telefon olib berdimmi? Через telefon, mana telefonda ko'riladi. Adresimiz qayerda mana? Adres Bu yoq Chilchor Chashmaga ketayotgan, mana yoq rayonga ketayotgan. Chashmaga ketayotganda. Shu kelasiz, jigarlar. Mana shunday joyda ina xilmen, esin Chilchor Chashma, esi taraf Shartuzay. Hami xilmen inja shturo asтай. Bemalol murojaat qiling. Tojikiyam gap zanen. Хуб, аз бародаро муҳтарам, наме аз меҳмоно, аз чи не болельщик ое, короче, Фарух Медиа, инаме мо раи Чилчорчашмада, инаи тараф раи Чилчорчашма мерава, айси Шартуз меояд. Хоб, инаи байнда штуро ака, ина вагонай мо шири штир мефурӯшем, иҷа хай чакаш мефурӯшем, баъд Go'sht ham emas, ha? Гӯштам аста, иншолло рамон меояд, қурутшам аста. Qurut ham emas, ha? О, бале. Ина. Номертонро гап занен. Хоб, ин ҳамин плакада як съёмка ш ки ба худ ҳаминҷа номерошам аста. Ha. Чишам аста. Мо дар пешам мегирем. А пеш я съёмка кунем. Ҳамин номераю. Ин ҳамин номерой, номи WhatsApp, Telegram, ҳама чиз аста. Бо ҳамин Душанбе Сити ҳамин номерда подключачка доставка дорем: Калхозобод, Қурған, Душанбе. Ина шифобахши ин ҳамин широ, ин ҳамин бояд шитура инам тари пӯстӣ нада боша. Ина, do'stlar, manaki do'stlar. Manaki do'stlar. To'rtta kamera qo'ydik. Shu Chashmani jo'liga to'rtta kamera bunday ina. Manaki Wi-Fi'larimiz. Mana do'stlar, Wi-Fi, ina Wi-Fi imon. Ina kameram. Bemalol murojaat qilib, +992 92 630 15 raqamimizni murojaat qilib, so'z panel kamerami, Wi-Fi'mi, связь mi, to'la kamera, arka iPhone mana. Do'stlar, kameralar. Fonni televizorda montaj qilib bo'ldik. Aka, kamera qanday ekan? Ина действительно ман қоил шудам, ина изображение чорта камера, чорта ҳамин HD формат, ин ҳамин айдурун салқинакак Ина тамошо дурун. Камера фonni. Берун намебироем, фақат ҳамин берун мебиромадим, ай оина нигоҳ мекардам, одам омад, наомад, ина хай ба камера дида бемалол тамошо карда мебиром, лекин гам нест. Хой дар ин через телефонам полный подключённый, дига гап надорам. Дар ҳақиқат ина телефон, ина через телефон. Ина. Telefonda polni o'rnatib bo'ldik.